navbatdagi lavhamiz surxondaryo viloyati aholisining ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash borasidagi amaliy harakatlar haqida shu kunga qadar to'palang suv omboridan faqatgina qishloq xo'jaligi maydonlarini sug'orish tizimini yaxshilash maqsadida foydalanilgan davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan endi ushbu obi hayot manbai hisobidan voha aholisining toza ichimlik suvi ta'minoti ham yaxshilanadi surxondaryo viloyatini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash loyihasi doirasida ayni paytda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik qurilish montaj ishlari haqida muxbirimiz batafsil so'z yuritadi hisob kitoblarga ko'ra 2040 yilda surxondaryo viloyati aholisi qariyb 17% ga o'sadi va tabiiyki suvga bo'lgan ehtiyoj ham ortadi aytish kerak vohani toza ichimlik suvi bilan ta'minlash loyihasida ayni jihatlar ham inobatga olingan unga ko'ra sutkasiga kishi boshiga 124 litrdan jami 200 yuz ming metr kub ichimlik suvi yetkazib berish nazarda tutilmoqda ya'ni to'palang daryosidan olinadigan obihayot avval asosiy inshootga quyiladi va unga belgilangan tartibda ishlov berilgach magistr suv quvuriga uzatiladi suv tepalikdan tushib kelgani bois termizgacha bo'lgan masofaga elektr energiyasi sarfsiz yuqori bosimda suv yetkazib beriladi bu albatta ushbu mega loyihaning eng muhim jihatlaridan biri ta'kidlanishicha dastlabki bosqichda vohaning 3 ta tumani toza ichimlik suv bilan ta'minlanishi belgilangan to'polon daryosidan kelayotgan suvni tindirib tozalab jahon standartiga mos ravishda işte, aholiga yetkazib beriladigan inshoot bu hozirgi kunda inshootda e, deyarli 70% ga yaqin işte, ishlar yakunlandi e, yanvar fevral oylarida sariosiyo deynov oltinsoy sho'rchimlar yetkazib berish rejalashtirganmiz jami viloyat bo'yicha 11 ta suv saqlash inshoot qurilishidan hozir to'rtta rayonda to'liq suv oqlash inshootlari qurilib oh yetkazilyapti loyihaga ko'ra ayni paytda suv manbasidan jami uch yuz oltmish bir kilometr masofaga diametri olti yuz o'ttiz millimetrdan bir ming mm to'rt yuz millimetrgacha bo'lgan suv quvurlari tortilmoqda shundan bir yuz to'qson to'qqiz kilometri magistral va bir yuz oltmish ikki kilometri suv taqsimlash inshootigacha bo'lgan tarqatuvchi tarmoqlar o'zbekiston suv xo'jaligi vazirligi huzuridagi irrigatsiya va suv muammolari ilmiy tadqiqot instituti xulosasiga ko'ra to'palang suv omboridagi obi hayot ekologik toza ichish uchun yaroqli hamda tarkibiy jihatdan inson organizmi uchun qator foydali mineral xossalariga boy deb topilgan o'n su, yarohli, yarohli leken, o'n ikki qattiqlikdagi suv ichimlikka yaroqli ichishga yaroqli hisoblanadi lekin to'polang suv omboridan olinayotgan suv qattiqligi to'rtga teng suv tozalash inshootlaridan qayta ishlanib aholimizga yetkazib beriladi loyiha bo'yicha grafikka asosan ish qilinyapti loyihani to'liq amalga oshirish muddati ikki ming yigirma to'rtinchi yil to'rtinchi cho'rak ayni paytda tog' etaklari bo'ylab amalga oshirilayotgan ushbu tizim samarasida viloyatning bir million yetti yuz ming nafar aholisining suv ta'minoti yaxshilanishi ko'zda tutilgan